Hurmatli ustozlar, "Birgalikda yuksalamiz" loyihasi doirasida kimyo fani o'qituvchilarini kasbiy rivojlanishini qo'llab-quvvatlash hamda attestatsiya jarayonlariga tayyorgarlik ko'rishlarida ko'maklashish maqsadida sizlar uchun maxsus platforma yaratildi. Platforma sizga quyidagi imkoniyatlarni taqdim etadi: Kimyo fani pedagogik mahorat kasb standarti asosidagi jami 50 ta savolli test variantlari, testlarni ishlashda ikki xil rejim: oddiy vaqt cheklovisiz hamda real vaqt rejimida bajarish, test yakunlanganda natijani va to'g'ri noto'g'ri javobni ko'rish, topshiriqlar yechimini ko'rish orqali bo'shliqlarni to'ldirish, video kontentlar orqali pedagogik mahoratingizni oshirish imkoniyatlari yaratilgan. Har hafta yangi variant joylashtiriladi. Platformadan foydalaning, pedagogik mahoratingizni oshiring hamda attestatsiya jarayonlarida yuqori natijalarga erishing.